Dumini ushlasa bu da nima deyman? Qo'rqmaydi biroq. Qanday kelib qoldi bu yerga? Yomon uradi aka. Qo'llatib barak turganda. O'zi qanatlab ko'ring. Ana yılan. Ko'rdingizmi qani u qanaqa? Ha, ha, ko'rdim, ko'rdim men. Dil mushukdan qo'rqadi aka. Bu mushukning aysi akka yurgan ana yılan oldi. Ha? Buni dumcha tushunib. Bayanliq yaxshilab ursa tashlangan bo'ladi aka yılan. U charchab qoldi уже. Ne? Ilonchi. Ilon ham mushuk ham aqldan uradi. Video olib qo'yadi. He? Qochdi yılan. Ey o'ldirib yuboring aka endi qabul. Voy tortishini qarang. O'zini chaqirmang yılan. Suvga tushib ketsa kiyib qoladi biroq. Og'zi qiyshayib ketdimi uniki? Shu og'zidan qanot bor qara. Ha, shu og'zi qanab ketdi уже. Ilonniki. Ibrahim! Yugur! Ko'rsin-da, bu tomoshani ko'ravermaydi doim. Yugur! Tortishini qarang. Ana. Давай, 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 давай. Ana, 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 bo'ldi, bo'ldi. Ketdi. Qoch. Voy, qoldirib ketdi, qoldirib ketdi. Bo'ldi, o'lib qoladi ilon endi. Yomon ekan, bossaydi ekan. Chipar ilon. Rosa urishdi o'zi ham. Boshini, boshini o'ldirsa, boshini o'ldir. E, молодец, bizning mushugimiz kuchli ekan. Boshini chaynab qo'ydi o. O, boshi o'lib yotibdi bu. Boshini topmay qo'ydim uni. Boshini chaynab tashlabdi. Ey, dumini boshladi. Boshini chaynab tashlabdi. Boshini yeb qo'ydimi? Voy bosh. Mana bir bossaganda o'lib qoladi ekan. Ana qushlar ham kelib qarab turibdi. Voy tavba. Boya qushlar tuxumini yemoqchi bo'lgan bu. Balasi, balasi bor-ku. Ey, dumidan boshlaydimi ishni endi bu? Chiqsa yamanni. Voy, ana. Boshida bo'ylab. Qiynalasda. Bu joni bor o'xshaydi dumida-chi. Dumidan aniqlaydi bu. Mana-ki. O'lmabdi ana yılan. Rosa urishdi Ibrahim. Ana, ana bo'ldi. Bo'ldi, ana ketdi. Ketdi topadi yılanni. Voy, daraxtni, olma daraxtini. Men bundoq qarasam yılan jeydi, sizlar ko'rmas edinglar. Mana mana ko'rdi. Yılan, yılan deb qo'y. Men ham ko'rdim. Qaç, qaç. Nina qaç, voy tavba. Endi bo'ldi, bu endi chiqadi. O'ldirib qo'yildimi? G'ijillaydi bu endi mushuk. Dahshat urush bo'ldi. Ha? Chiqsa qoldi mushuk? Ha. Jon bor ekan. Bir-birini qo'llashishmi? Boshini xuddi kinolardag'indaq. Men anamga yozdirdim, ko'rasan. Menga. Telefonga. Internetga chiqarasizmi? Mushuk nima uchun chiqdi tushunmadim daraxtgachi. Mana shu yılan bor ekan, sezib qo'ydi mana shu. Unga qushlar ana qilab berdi, o'sha Bir ama bıçakla yedi ama. Beş mi tursun ha? 5 mi? 6 mı bo'pti? Men azob qo'yib, 3ga olib kelgan. Bo't ketdi endi, yaramaydi bo't. Voy, yeyversin. Balalarga qo'ymaymi? Bolalar yo'q, shu Bolalar bor, voy, Bolalar bor, balasi ketib boraydi. Bor ekanmi? Voy, 3-4 balasi bor ekan. 3 ta. Oppoq oppoq. Az qanib kes. Emas, 2 dona. Bir balasi o'lib qoldi. O, chirpining orasida yotadi ular. Ha, shu men bir marta bundoq qarasam. Xotim aka hali o'lmaganmi? Yılan joni juda ham qattiq bo'ladi. Buchi? Voy, tavba. O'lmabdi hali. O'lmagan hali. Boshini yeb qo'ydimi? Boshchi nechun dumini g'aji, boshini g'ajitdi? Uzet, uzet. Dumini ushlamash kerak, dumida ushlasa o'zini chaqib oladi. Boshiga deb tortdi bu. Ha, adashib qoldi bu. Yo'q, dumida bir narsa bor-ku deyman-da. Uzib tashlamoqchi-da boshini. Pastga mushuk bilan tartiblanishdi. Shundoqmayjan. Ko'rmaganman. Buni ko'rsang. Daraxtni tushganlar nima qilasiz? Yo'q. Urushaqanlar.